Assalomu alaykum aziz va qadrdon ustozlar. Yangi o'quv yili oldidan ananaga aylangan ananaviy avgust kengashi tashkil etilib, Respublika ta'lim markazi chet tili bo'limi nemis tili o'qituvchilariga tilni o'qitishda zamonaviy innovatsion metodika va undan foydalanish, yangi nashr etilgan darsliklar va o'quv metodik qo'llanmalariga kiritilgan yangiliklar orqali dars samaradorligini oshirish bo'yicha tavsiyalarni berish o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Ilm Нурдер, ва у нур устоз қалбидан шогирд қалбига киради. Агар устоз йўқ бўлса, мазкур нур қалбга кира олмайди. Шунинг учун илм олишда яхши устозни танлаш ва уни маҳкам тутмоғимиз лозим. Устозлик олий рутба, юқори мақомга эга. Унга эришиш учун эринмай меҳнат қилиш ва тер тўкиб ишлашга тўғри келади. Бемисл меҳнат, тинимсиз изланиш Bilim javohirlarini topib, ularni shogirdlarga ulashish ustozlik obro'sini ulug' qiladi. Haqiqatan ham insonni inson qilib kamol toptirishda unga bilim va odamiylik, mehr-oqibat, ezgu orzu-tilaklar bilan yashash tuyg'ularini sindirishda, ya'ni bir so'z bilan aytganda, jamiyatimizga munosib fuqaro qilib hayotga kirishi va o'zining mustahkam joyini topishda Ustozlarning hissasi beqiyosdir. Hurmatli ustozlar, 2020-2021 o'quv yili uchun mavzuimiz maktab o'qituvchilarini til bilishning C1 va bitiruvchilarning B1 darajasiga tayyorlashning amaliy yechimlari. Hozirgi kunda ta'limning rivojlanishi strategik vazifasi va uning mazmunini o'qitish texnologiyasini yangilash, yetarli bilim va amaliy ko'nikmalarga ega bo'lgan mamlakatni muvaffaqiyatli avlodini tarbiyalash, tashabbuskor, barkamol shaxsni shakllantirish va shu asosda yangi ta'lim natijalariga erishishdir. O'zbekiston Respublikasida fuqarolarning sifatli ta'lim olishlari uchun teng imkoniyatlar, o'quvchilarning ma'naviy va axloqiy rivojlanishi, maktab o'quvchilarining aqliy va jismoniy salomatligini saqlash, shaxsning ijtimoiy va fuqarolik rivojlanishi uchun sotsiologik sharoitlar, shaxsning fuqarolarning boshlang'ich umumiy, asosiy umumiy va o'rta mazmuniga bo'lgan davlat normalari va talablari to'g'risida to'liq va ishonchli ma'lumot olish huquqi, umumiy ta'lim bitiruvchilarining tayyorgarligi darajasi, boshlang'ich asosiy va o'rta umumiy kasbiy ta'limning asosiy ta'lim dasturlarining uzluksizligi, asosiy ta'lim dasturining rivojlanish natijalarini baholash uchun asosli va mezon asosida o'quv natijalarini baholashning obyektivligini oshirish Barcha sharoitlar mavjud. 2020-2021 o'quv yili uchun 8-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi sinflar uchun yangi darsliklar nashrdan chiqdi. Demak, 8-chi sinf nemis tili darsligida 2014 yilda chiqqan darslikda bichimi 70 ga 100 va 160 betdan iborat edi. 2020 yil chiqqan darslikda esa bichimi 60 ga 90 va u ham 160 betdan iboratdir. Va ushbu darsliklarda mavzular takomillashtirildi va rasmlarga o'zgartirishlar kiritildi. Masalan, 2014 yilda chop etilgan darsliklarda rasmlar soni 239 ta tashkil etilgan, 2020 yil qayta nashrga etilgan darsliklar umumiy rasmlar soni 237 ta. Qayta chizilgan va takomillashtirilgan rasmlar 6 ta, olib tashlangan rasmlar 10 ta, yangi kiritilgan rasmlar esa 8 dona. Va ushbu slaydda sizlar rasmlarning o'zgarishlarini ko'rib turishingiz mumkin. Va shu bilan darslikning mazmuniga ham o'zgartirishlar kiritilgan. Bir necha bor sahifalarda illustratsiyalar takomillashtirildi. Demak, Valentin Stack mavzusi olib tashlandi va uning o'rniga von der Grösten Menschheit anstück mavzusi qo'shildi. Die Umweltproblem va boshqa mavzulariga esa topshiriqlar qo'shildi, matnlar o'zgartirildi, bir necha bor mashqlar qo'shildi. Grammatik mavzularida esa plus kam perfekt mavzusi olib tashlandi va imperativ, vaylizats, grammatik mavzulari qo'shildi. 3-chi va 4-chi sinf uchun Lehrbuch, ya'ni darslik qayta nashr etildi. 2-chi, 3-chi, 4-chi sinflar uchun Arbeitsbuch mashq daftari ham qayta ko'rilib chiqdi va u yerdagi barcha kamchiliklar bartaraf etildi. 3-sinf darslikni gender tengligi talablariga moslashtirildi.
Demak, bir necha bor sahifalarda rasmlar o'zgartirildi. Matnlardagi xatolar, kamchiliklar bartaraf etildi. Mamlakatimizning dunyo hamjamiyatiga integratsiyalashuvi, fan texnika va texnologiyaning rivojlanishi, yosh avlodning ko'p madaniyatli dunyoda raqobatbardosh bo'lishi birinchi chet tillarini mukammal egallashni taqozo etadi. Bu esa O'zbekiston Respublikasi ta'lim tizimiga chet tillarini o'rgatish bo'yicha xalqaro standartlarni joriy etish orqali ta'minlamoqda. Yevropa kengashining chet tilini egallashning umumiy Yevropa kompetensiyalari o'rganish, o'qitish, baholash to'g'risidagi hujjati umumiy e'tirof etilgan xalqaro me'yorlardan biridir. Ushbu hujjatning ayrim hollarida nazarda tutgan holda O'zbekiston Respublikasining uzluksiz ta'lim tizimidagi chet tilini o'rganish bo'yicha yangi ta'lim standartlari va o'quv dasturlari ishlab chiqilgan va hozirgi kunda shu asosda ta'lim berib kelinmoqda. Nemis tilini o'zlashtirish jarayonining mas'uldorligi nimalarga bog'liq? Ma'lumki, chet tillarni o'zlashtirish jarayonining mas'uldorligi ta'limning ijodiy faoliyatida o'qituvchi va o'quvchilar orasidagi samimiy va ishonchli munosabatlarda doimiy taqdirlash va ma'qullashlar, tashabbus va boy fantaziya o'z sahih harakatlariga nisbatan ishonch ruhiga bog'liqdir. Shuning uchun ham ta'lim tarbiya jarayoni shaklan jamoaviy hamda mazmunan mutlaqo individualdir. Nemis tilini o'rganishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Demak, o'quvchi o'zga tilini o'rganmoqda va unga ushbu tilga mehr uyg'otish va uni hurmat qilishni o'rgatishimiz lozim. Havas, ishtiyoq, qiziqish uyg'onmasa, o'quvchining til o'rganishi ham haminqadar bo'ladi. O'z-o'zidan ko'rinadiki, havas uyg'otish keyingi omilni talab qiladi. Ya'ni til birliklarining nutqda qo'llanishi imkoniyatlarini dars jarayonida ko'proq yoritib borish, o'quvchilarni bu imkoniyatlar bilan erimay tanishtirish lozim. Dars jarayonini mumkin qadar jonli muloqot tarzida tashkil etish zarurati tug'iladi. Bunday dars jarayoni rasmiyatchilikdan xoli bo'lgan holda ikki ko'rinishda tashkil etiladi. Birinchisi, o'quvchilarning o'zaro muloqoti va o'quvchi o'qituvchining jonli muloqoti ko'rinishlarida tashkil etish va quyidagilarga rioya qilish zarur. Birinchisi, o'qituvchi demak darsga kirishdan oldin o'ziga dars maqsadini belgilash, dars uchun zarur bo'lgan ta'lim vositalarini, ya'ni texnik vosita yoki didaktik materiallarni tayyorlash, dars tafsilotini, demak, texnik xaritasini ishlab chiqish, darsning nazariy o'quv materiallarini ishlab chiqish, kutilayotgan natijalarni belgilash, kutilayotgan natijalar asosida nazorat, topshiriqlar berish va baholash kerak. Har bir dars mavzu o'ziga xos texnologiyasiga ega. O'quv jarayonidagi pedagogik texnologiya bu aniq ketma-ketlikdagi jarayon bo'lib, o'quvchining ehtiyoji, qiziqishidan kelib chiqqan holda bir maqsadda yo'naltirilgan, oldindan loyihalashtirilgan va kafolatlangan natija berishga qaratilgan bo'ladi. O'qituvchi darsga tayyorgarlik ko'rish mobaynida o'quv vositalarini dars mavzusiga qarab tanlaydi va asosiy e'tiborini qo'llaniladigan metodlar va o'quv vositalariga qaratadi. O'qituvchi har bir mavzuga mos yangi usullar texnik vositalardan o'z o'rnida va unumli foydalana olsa, shundaygina ko'zlangan maqsadga erisha oladi. Bu esa o'quvchilarni mustaqil bilim olishiga, berilgan aniq mavzu bo'yicha atroflicha fikrlashga va ijodiy faol bo'lishga yo'naltiradi. Interfaol metodlarning mohiyati o'qitish jarayonida o'quvchi faolligini oshiradi. O'quvchini pedagogik faoliyatining markaziy figurasida aylantiradi. O'qituvchi o'quvchini o'z fikrini shakllantirishga, ifodalashga, maqbul yo'lni tanlashni va buning uchun mas'uliyat his etishga o'rgatadi. Shu bilan birga o'quvchilarda mas'uliyat, o'zaro hurmat, halollik, e'tibor va tirishqoqlik xususiyatlarini tarbiyalashga ham harakat qilinadi. Interfaol metodlar ta'lim oluvchilarni faollashtiruvchi va mustaqil fikrlashga undovchi ta'lim jarayonining markazida ta'lim oluvchi bo'lgan metodlardir. Interfaol metodlarni qo'llash orqali o'quvchilarni dars mavzusiga qiziqtiramiz, bilimlarning puxta o'zlashtirishga erishamiz, ularning tafakkurini rivojlantirish, fikrlashga o'rgatamiz, o'quvchilarni o'zaro muloqot, muomala qilishga o'rgatamiz, o'quvchilar guruhida mo'tadil psixologik iqlim yaratamiz va ta'lim jarayoniga hamma o'quvchilarning faol ishtirokini ta'minlash uchun sharoit yaratish vazifalari
hal qilinadi. Chet tilini o'qitishda so'zlar va qoidalarga ahamiyat berishimiz kerak. Ular orasidagi bog'liqni misollar yordamida tushunish, tilni tez va oson o'rganishga yordam beradi. Bundan tashqari, talaffuz chet tilini o'rganishning muhim tarkibi hisoblanib, bunda texnik vositalarni ishga solish yaxshi natija beradi. O'quvchi chet tilidagi video matnlarni qayta-qayta ko'rib, tinglash orqali xotirasida saqlab qoladi va taqlidan og'zaki nutqqa ko'chiradi. O'qituvchi darsda imkon qadar xorijiy tilda gapirishi kerak. O'qituvchi o'quvchining individual rivojlantirishga e'tibor berishi kerak. Chet tilining ta'lim salohiyati orqali o'quvchilarning shaxsiy xususiyatlarini shakllantirishga e'tiborni kuchaytirish, o'quv jarayonining ijodiy yo'nalishini oshirish, chet tili fanini rivojlantirish va amaliy ko'nikmalarni shakllantirish o'rtasidagi muvozanatga erishish, yangi o'quv texnologiyalarini o'zlashtirish darajasini oshirish va o'quv jarayonini tashkil etishda yangi yondashuvlar izlash o'z faoliyati samaradorligi uchun javobgarligini oshiradi. O'qituvchi hamisha o'z kasbiy mahorati va bilimlarini oshirib borishi lozim. Buning uchun nemis tilida ko'proq kitob, gazeta, jurnallar o'qing. Nemis tilida qo'shiq tinglang yoki kino ko'ring. Mobil ilovalardan foydalaning. Telefoningizni yoki kompyuteringizni nemis tiliga o'tkazing. Yangi so'zlarni hamisha e'tiborda tuting. Forumlardagi bahslarda ishtirok eting va nemis zabon do'stlar orttiring. O'qituvchida ta'lim berish mahorati, tarbiyalay olish mahorati, ta'lim oluvchilarining bilimlarini xolisona baholay olish va nazorat qila olish mahorati bo'lishi kerak. Chet tili fani o'qituvchisi yangilikka intiluvchan va kreativ fikr yuritishi bilan bir qatorda o'z pedagogik mahoratini oshirishi, o'quvchilarning vatanga bo'lgan muhabbatini oshirishi, chet tilini o'rganishni dastlabki bosqichidan to'g'ri talaffuz qilishga, og'zaki nutqni o'stirishga, imlo xatolarsiz yozishga o'rgatish, barkamol avlodni tarbiya qilishda va o'qitishda ularni ma'nan boy chet tilida bemalol so'zlasha oladigan shaxs sifatida shakllantirish hozirgi davr talabidir. Hurmatli ustozlar, o'zingizning fikr-mulohazangizni bizning ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarimizga yo'llashingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hamisha sog' omon bo'ling. Xayr.